Tursun Avazil Kumar. Shovat tumani Qo'shko'pir mahallasida yashayman. Oilada turmush o'rtog'im nogiron. 3 nafar farzandim bor. Shu sababli ayollar daftarda ro'yxatda turaman, ishsizman. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari, ayollarga ko'rsatilgan g'amxo'rliklar tufayli bu yerda temir yo'l chorvachilik kompleksiga ishga olindim. Bu yerlarning sharoitlari bilan donishib chiqdim. Sharoitlari dim yaxshi ekan, 2 milliondan ortiq maoshlari bor ekan. Bayram kunlari rag'batlantirishadi ekan. Men bularni ko'rib juda ham sevindim. Bu maosh bilan farzandlarimni men bemalol boqa olaman. Men bundan keyin davlatimiz bizga nima berdi deb emas. Men davlatimga nima berdim, nima bera olaman deb yashayman. Farzandlarimni ham jamiyatga kerakli inson qilib tarbiyalayman, o'qitaman, izlantiraman, Xudo xohlasa oyoqqa turishiga yordam beraman. Xursandmisiz? Xursandman. Prezidentimiz baxtimizga, xalqimiz baxtına sog'omon bo'lsin. Shunday sharoitlarni, imkoniyatlarni yaratib berganlari uchun juda ham minnatdorman. Hech kimga boqimanda bo'lib, qaram bo'lib yashashni istamayman. Turmush o'rtog'im nogiron bo'lsa-da, o'zimni oyoqqa turib, chorvachilik qilib, parandachilik qilib uy joy qilganman. Shunday qilib yashab kelyapman. Hayotimdan minnatdorman.